Tanishing, bir vaqtning o'zida ham yuvib, ham quritish imkonini beruvchi model. Kir yuvish mashinasi zamonaviy BLDC inverter motori bilan jihozlangan. Ushbu texnologiya samarali ishlashni ta'minlaydi, shovqin darajasi kamaytirishga yordam beradi va uzoq muddat xizmat qilish uchun mo'ljallangan. Modelning kir yuvish sig'imi 10,5 kilogrammni, quritish sig'imi esa 7,5 kilogrammni tashkil etadi. Bu esa katta oilalar yoki bir martada ko'p miqdordagi kiyimlarni yuvish va quritish uchun qulay yechim hisoblanadi. Mashinada turli mato turlari va kundalik ehtiyojlar uchun mo'ljallangan 16 ta dastur mavjud bo'lib, har bir vaziyat uchun mos rejimni tanlash imkonini beradi. Daqiqasiga 1200 aylanish siqish tezligi kiyimlardagi ortiqcha namlikni samarali chiqarib, quritish jarayonini tezlashtiradi. Model A3+ energiya samaradorligi sinfiga ega bo'lib, elektr energiyasini tejashga yordam beradi. Shuningdek, bolalardan himoya funksiyasi foydalanish xavfsizligini yanada oshiradi. Eng muhimi, ushbu modelga 3 yillik, motoriga 10 yillik kafolat taqdim etiladi. Hoffman, kundalik hayotingiz uchun qulay, zamonaviy va ishonchli texnologiyalar.